Kecha kuni qizlar ichida o'tiruvdik-ku. Parniklar, pomidor pishyapti mana bu yerda. Bu koreyskiy parniklar bular mana. Pomidorchalar, hosillar mana. 1, 2, 3, 4 yarıs. Bitta nimadan ikkita ko'chat ketyapti mana. Tuvakchadan. Kilonka tagi tashalgan, bo'ysi tashalgan. Tuproq yo'q, pomidorlar sochilgan. Suvda ichyapti mana. Dorilik suv ichyapti-da mana, suvi ham rangi boshqacha chiqyapti, sariq suv, qanaqa dorilik suv beryaptilar. Xudoolasa shuni bachkalaridan parnigimizga ekyapmiz mana shuni. Yo'qda bachkalar turibdi, yig'ib qo'yganlar. Pomidorlarni sal uni ozuqasi kam bo'lganmi? Rang baraklari juda yam-yashil emas ekanda. Dori beryaptilar aka. Pishib to'kilyapti, uzilib tushibdi bu tagiga. Bu yerda ham xudoolasa mana shuna mehnatni qilyaptilar mana. Xudo barakasini bersin, mana zakonni perschalar ekib qo'yibdilar mana bu yerga. Akkuratnigina bu chang-pang hech bo'la yo'q. Mana tepada setkalar qilingan. Mana. Yo'q soya qilib qo'yilgan mana. Yo'q quyosh va asalori mana bu yerda bor, changlatishga chetdan kelgan asalori. Mana.